Mana og'aylar, polni proverka boshlandi Rostovda. Ko'zga qarab yuringizlar. Rostovdan boshlandi xullas. Endi hamma joyda proverka qiladi deyapti. Militsiyadan so'radik. Militsiya aytayapti 15-iyulgacha dedi-da. Iyulgacha, birinchisigacha. Xullas 15-gacha polni dokumentlar qilinsin. Работает ОМОН. Здорово, здорово. Что скажете? Кого ищете? Да какие узбеки? Тут русские работают. Я снимаю работу. Rossiyada OMON dokumentsiz ishlayotgan migrantlarni ko'chalarda qidirib yuribdi. Rossiyadagi vatandoshlarimizni yaqinlaringizga ham ushbu videorolikni yuborib, ogohlantirib qo'yinglar. Mana ko'rib turganingizdek, bugungi dasturimiz ham ushbu xabardan iborat edi. Agarda sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa, albatta ushbu videorolikka like qo'yib, kanalimizga obuna bo'lib, yaqinlaringizga ham ushbu videorolikni yuborishni unutmang. Patentga topshirish uchun yana qancha vaqtim bor? Registratsiyalar 15-iyundan keyin qanday uzaytiriladi? Belorussiyadan kelganman. Qonuniylashishim uchun nima qilishim kerak? Patentim 15-iyunda tugaydi. Kirdi-chiqdi qilamanmi? Hozir ushbu savollaringizga javob berib o'tamiz. Patentga topshirish uchun yana qancha vaqtim bor? Patentga topshirish muddatini hisoblash uchun quyidagilarni inobatga oling. 15-iyunning ertasidan boshlab registratsiyalarni faqat patent cheklari orqali uzaytirish mumkin bo'ladi. Demak, 15-iyungacha qo'lingizda patentingiz bo'lishi shart. Patent esa hujjat topshirgan kuningizdan boshlab 30 kunda tayyor bo'ladi. Qo'pol qilib aytganda, 10-maygacha vaqtingiz bor. Shunda 10-iyun atrofida patentingiz chiqadi va patentga oldindan keyingi oylar uchun to'langan cheklar orqali registratsiyangizni uzaytira olasiz. Registratsiyalar 15-iyundan keyin qanday uzaytiriladi? Registratsiyani, migratsion qaydni qancha oyga uzaytirmoqchi bo'lsangiz, shuncha oyga avvaldan patent to'lovini to'laysiz. To'langan cheklar bilan patent, migratsion qayd, pasportingiz va migratsion kartangizni olib, uy egasi bilan MFCga borasiz. Uzaytirib berishadi. Masalan, patentni 3-mayda oldingiz va birinchi to'lovni qildingiz. Registratsiyani esa endi patent asosida 3 oyga uzaytirmoqchisiz. Unda patentga oldindan 3 oyga, ya'ni sentyabrgacha pul to'laysiz. Shu cheklar asosida registratsiya uzaytiriladi. Patentga shu bilan to'lovni 3-sentyabrda to'laysiz. Registratsiyani uzaytirmaganlar yoki zapreti borlar nima qiladi? Registratsiya uzaytirmagan, patenti yo'qlar Rossiyadan 90 kunga chiqib ketish kerak. Zapreti borlar 15-iyunni kutmay, imkon boricha Rossiyadan tezroq ketib, zapreti tugamagunicha Rossiyaga qaytmasligi kerak. Belorussiyadan kelganman. Qonuniylashishim uchun nima qilishim kerak? Agar Belorussiyadan Rossiyaga noqonuniy o'tib kelgan bo'lsangiz, o'rmonlar ichidan daryo bo'ylab, yashirinib, aylama yo'llar bilan kelgan bo'lsangiz, tezroq Belorussiyaga qaytib keting. Keyin Belorussiyadan Rossiyaga samolyotda kirib keling. Samolyot bilan kelsangiz, migratsion karta hech kim bermaydi, lekin chegaradan qonuniy o'tganingiz qayd etiladi. Patentim 15-iyunda tugaydi. Kirdi-chiqdi qilamanmi? Agar mehnat shartnomasi trudovoy dogovor asosida ishlayotgan bo'lsangiz, Rossiyani tark etmay patentingizni uzaytirsangiz bo'ladi. Buning uchun ish beruvchining UVM, GU, MVDga so'rov tayyorlab berish kerak bo'ladi. Ushbu so'rov asosida borib, xo'dataystva, mehnat shartnomangizni ko'rsatib, odatdagidek yangi patentga hujjat topshirib kelaverasiz. Bunday so'rov bilan rasmiy ishlaydiganlar 2020-yildan boshlab har yili patentni Rossiyadan chiqmay yangilasa bo'ladi. Agar rasmiy ishlamasangiz, unda Rossiyadan 90 kunga chiqib ketishingiz kerak. Chunki kirdi-chiqdi degan narsa qonunda yo'q. Ustiga ko'rib turibsiz, Rossiyaga bugungi kunda faqat samolyot bilan kelsa bo'ladi. Mashina va poyezdda Rossiyaga kelib bo'lmaydi. Manba: Uzmigrantus Telegram kanali. Mana ko'rib turganingizdek, bugungi videorolikimiz ushbu xabardan iborat edi. Agar sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa, albatta kanalimizga obuna bo'lib, ushbu videorolikka like qo'yib, yaqinlaringizga ham yuborishni unutmang. Rossiya Federatsiyasiga uchish uchun asos talab qilinmaydigan muntazam reyslar ro'yxati. O'zbekistondan haftasiga 2 reys. Yakshanba kunlari Aeroflot, shanba kunlari O'zbekiston havo yo'llari. Tojikistondan haftasiga 2 reys. UTR, OT804 juma kunlari. Somon Air, SZ201 seshanba kunlari. Qirg'izistondan haftasiga 7 reys. Aeroflot, Bishkek Moskva, chorshanba va yakshanba kunlari. YK883 va juma kunlari. Uralskiy avialiniya, Bishkek Moskva, chorshanba kunlari. Qozog'istondan haftasiga 10 reys. Air Astana, Nur-Sulton, Ostona Moskva, dushanba, chorshanba va yakshanba kunlari. Air Astana, Almaty Moskva, Almaty Moskva seshanba va juma kunlari. Aeroflot, Almaty Moskva, dushanba va shanba kunlari. Aeroflot Nur-Sulton, Ostona Moskva, payshanba, juma va yakshanba kunlari.
Turkiyadan haftasiga 4 ta reys. Turkish Airlines Istanbul Moskva TK 415 dushanba va juma kunlari. Turkish Airlines Istanbul Moskva TK 416 dushanba va juma kunlari. Qirg'iziston, Belorussiya va Armaniston fuqarolari Rossiyaga, shu jumladan to'g'ridan-to'g'ri charter reyslari bilan asossiz uchirishlari mumkin. Buni Puteshествую без COVID-19 mobil ilovasi yordamida amalga oshirish mumkin. Ketish uchun sizga quyidagilar kerak. App Store yoki Google Play'da Puteshествую без COVID-19 mobil ilovasini smartfoningizga yuklab oling. Ikkinchisi, tavsiya etilgan ro'yxatdan eng yaqin laboratoriyani toping. Qirg'izistonda hozircha 2 ta, Bishkek va O'shda. Qabulga yoziling va uchmoqchi bo'lgan pasportingiz bilan laboratoriyaga boring. Uchinchisi, laboratoriyada anketani to'ldiring. Mobil ilova o'rnatilgan telefon raqamini ko'rsating va testdan o'ting. To'rtinchisi, mobil dastur yordamida anketa ko'rsatilgan QR kodni skanerlang. Beshinchisi, ketishdan oldin test natijalari haqidagi ma'lumotni mobil ilovada mavjudligini tekshiring. PCR test jo'nashdan 72 soat oldin taqdim etilishi kerak. Oltinchisi, bortga chiqish paytida ilova yordamida mobil telefoningiz ekranida QR kodni ko'rsating. Manba: Migrant.uz Telegram kanali. Mana ko'rib turganingizdek, bugungi dasturimiz ham ushbu xabarlardan iborat edi. Agar sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, ushbu videoga like qo'yib, yaqinlaringizga ham yuborishni unutmang. Mehnat migrantlari uchun 10 yillik elektron hujjat joriy etiladi. Rossiyada uzoq muddat qolishni istagan xorijlik fuqarolar uchun 10 yillik elektron hujjat joriy etiladi. Bu haqida Ichki ishlar vazirligi TASS axborot agentligiga xabar qildi. Elektron hujjatda xorijiy fuqaro haqida barcha kerakli ma'lumotlar himoyalangan ko'rinishda saqlanadi. Hujjat muddati 10 yil bo'lib, undan so'ng yangisiga almashtiriladi. Rossiyada 90 kundan ortiq muddatga qolishni istagan barcha xorijiy fuqarolar ularning maqsadi o'qish, ish, davolanish va boshqa bo'lishidan qat'iy nazar ana shunday elektron hujjat rasmiylashtirish kerak bo'ladi. Xabarda aytilishiga ko'ra, birinchi navbatda ushbu tizim Moskvada ishga tushadi. Ayni damda Ichki ishlar vazirligi tomonidan ushbu jarayonni amalga oshirish mexanizmi ishlab chiqilmoqda. Manba: Uzmigrant.uz Telegram kanali. Mana ko'rib turganingizdek, bugungi dasturimiz ham ushbu xabardan iborat edi. Agarda sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa, albatta ushbu videoga like qo'yib, kanalimizga obuna bo'lib, yaqinlaringizga ham yuborishni unutmang. Toshkent yo'nalishida muntazam aviaqatnovlar soni ko'paytirilmoqda. Uzbekistan Airways Toshkent yo'nalishi bo'yicha muntazam reyslar sonini ko'paytirmoqda. Bu haqida Uzbekistan Airways MAK axborot xizmati xabar berdi. Xabarga ko'ra 8-maydan boshlab Toshkentdan Bishkekka va ortga dushanba, payshanba va shanba kunlari haftasiga 3 martadan reyslar amalga oshiriladi. Ma'lum qilinishicha, Toshkent-Bishkek narxi 1,54,000 so'mdan boshlab, Toshkent-Bishkek narxi esa 2,158,000 so'mdan boshlab sotilmoqda. Manba: Uzmigrant.uz Telegram kanali. Mana ko'rib turganingizdek, bugungi videorolikimiz ushbu xabardan iborat edi. Agarda sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa, albatta ushbu videoga like qo'yib, kanalimizga obuna bo'lib, yaqinlaringizga ham yuborishni unutmang.